Assalomu alaykum. Virtual darsga xush kelibsiz. Siz bilan Farhod Dadajonov. ASP.NET Core'ni o'rganishni davom etamiz. O'tgan darsimizda middleware'lar haqida o'rgangan edik. Bugungi darsimizda esa ular bilan amaliy mashg'ulot o'tkazamiz. Ya'ni dasturimizni request processing pipeline'ga yangi middleware'lar qo'shamiz. Buning uchun demak, startup faylni ochamiz. Bu yerda configure metodda request processing pipeline boshqariladi. Ya'ni bu yerdagi har bir app obyektini use deb nomlangan metodi middleware hisoblanadi. Ko'rib turganimizdek, bu yerda oxirgi middleware mana bu use endpoints degan middleware. Uning ichida endpoints obyektini mapget degan funksiyasi chaqirilyapti. Ushbu funksiya yordamida berilgan URLni pastiga handler belgilanyapti. Ya'ni bu nima degani? Agarda mana shu web sahifamizni root, ya'ni eng asosiy sahifasiga HTTP GET so'rovi kelsa, u holda u so'rovni mana shu anonim funksiya handle qiladi. Bu yerda esa nima yozilgan? Bu yerda o'sha config fayldagi welcome message'dan matnni o'qib olib, uni responsega yozish kodi yozib qo'yilgan. Demak, bu o'sha use endpoints degan middleware ni ichida bajarilyapti. Keling, endi xuddi shunga o'xshab, undan nusxa olib, bu yerga joylaymiz va pass sifatida masalan users degan passni beramiz. Ya'ni agarda slash users ga HTTP GET so'rovi keladigan bo'lsa, unda javobga users page deb yozamiz. Bu yerda esa keling, bir xil bo'lishi uchun main page deb yozamiz. E'tibor bering, javob sifatida oddiy matn qaytariladi, HTML emas. Dasturimizni ishlatib ko'ramiz. Mana natijani ko'rib turibmiz. Web serverimizning asosiy sahifasiga kelgan so'rovga main page degan javob keldi. E'tibor bering, agarda view source'ni bosadigan bo'lsak, bu HTML emas, balki oddiy matn. Endi URLga slash users deb beradigan bo'lsak, mana javob tarzida users page degan matn keldi. Ularning ikkalasi ham mana shu use endpoints middleware ning ichida bajarilayotgan funksiyalar. Endi keling, mana shu request processing pipeline'imizga use endpoints dan oldin yana bitta boshqa middleware qo'shamiz. Custom middleware qo'shishlik uchun app obyektini use degan metod ishlatiladi. Demak, use deb yozamiz. Middleware'imiz asinxron tarzda ishlashi kerak, shuning uchun async deb yozamiz. Va qavsning ichida parametrlarni beramiz. Birinchisi bu context obyekti va ikkinchisi bu next degan funksiya. Birozdan so'ng uni nima ekanligini tushuntirib beraman. Kodimizni lambda expression ko'rinishida yozamiz. Kengroq qarashlar. Va bu yerda endi kelgan so'rovga javob qaytarishimiz kerak. Asinxron funksiya bo'lgan uchun await deb yozamiz. Context obyektini responsiga write async funksiyasini chaqirib, unga keling masalan middleware 1 dan javob deymiz. Va hozircha kodimizni shunday qoldirib, ya'ni nextni chaqirmasdan turib ishga tushiramiz. Mana natijani ko'rib turibmiz. Middleware 1 dan javob keldi, ammo so'rovimiz mana bu use endpoints ga bormadi. Chunki agarda so'rov bunga borganda edi, javobda main page ham bo'lardi. Buning sababi nimada? Buning sababi mana bu next ni chaqirmaganimizda. Demak, next bu pipeline dagi keyingi funksiyani ifodalovchi obyekt, ya'ni o'sha keyingi funksiyaga ko'rsatkich. Uni chaqirishlik uchun albatta u ham asinxron funksiya, shuning uchun await deb yozib, next deb chaqirib yoziladi. Ya'ni bu yerda biz next ni chaqirganimizda so'rov pipeline dagi keyingi middleware ga, ya'ni use endpoints ga uzatib yuboriladi.
Eğer de onu çakırmayan halatımızda ise, bana şu yerden soru kaytip getirdi. Yani cevap tarzda middleware birden cevap da responsi yazıladı ve şu zahatı soru çakırıcıya kaytarıp verildi. Bu yerde ise next'in çakırganımız için soru pipeline'deki keyingi middleware'ge utadı. Gelin, rasturumuzu işge çıkıp koyalımız next plan. Bana korup durganımızda bu sefer dasturumuz başka çara işledi. Yani cevap tarzı bize ki hem middleware birden cevap digen metin hem main page kaytarıldı. Bu digene pipeline'deki ikili middleware hem işledi digene. Şimdi bir yerde slash users ki otadigan bo'lsak mana bu yerde hem beraber middleware birden cevap digen metin turibdi. Yani pipeline'de avval mana bu middleware işlegen ve ondan keyin use endpoint kirib users page degan cevap qaytarildi. Juda ham yaxshi. Endi keling pipeline'imizga yana bitta middleware qo'shib ko'ramiz. Yaxshilab tushunib olish uchun uning nomini middleware 2 dan cevap deymiz. Keling ko'rish oson bo'lishi uchun bu yerda yangi qator qo'shib qo'yamiz. Natijani ko'rib turibmiz. Middleware 1, middleware 2 va oxirgi 100 endpoints degan middleware. Demak, request processing pipeline'ni va middlewarelarni qanday ishlashini tushunib oldik. Bugungi darsimiz shu yerda nihoyasiga yetdi. Keyingi darsimizda ASP.NET Core loyihalarida use static files degan middlewareni ishlatib, saytimizda static fayldan foydalanishni o'rganamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.